Dasturimiz davom etadi. Navbatda so'z boradigan voqealar ham Farg'ona vodiysida sodir bo'lgan va ular ham yo'l transport hodisalari bilan bog'liq. A373 avtomagistralining Qamchiq dovonidan o'tadigan qismida bir nechta mudxish avariyalar sodir bo'ldi. E'tiborlisi ularning aksariyati haydovchilar yo'lda toliqib, rulda uxlab qolishi oqibatida ro'y bergan. Muxbirimiz, Namanganlik muxbirimiz Umida Qo'shoqova ushbu yo'l transport hodisalari tafsilotlarini o'rgandi. Mana bu avtomashina egasini ham uyda yaqinlari safarga kuzatayotib, oy borib omon qaytishini tilashgan. Uzoq yo'lga otlanar ekansiz, har bir haydovchi yo'llarda nafaqat yo'l qoidalariga amal qilishi, balki o'zini xushyorligini ham unutmasligi lozim. 18-iyul kuni tungi soat 1:45 lar chamasida Toshkent O'sh yo'lining 268-kilometrida Pop tumani Qo'shminor mahal fuqarolar yig'ini hududida Farg'ona viloyati Farg'ona tumanida yashovchi fuqaro 40H189 QA davlat raqamli Isuzu mashinasini boshqarib ketayotgan vaqtida boshqaruvni yo'qotib, shu yo'nalishda o'zidan oldinda harakatlanib ketayotgan Farg'ona viloyati Toshloq tumanida yashovchi fuqaro boshqaruvda bo'lgan man rusumli davlat raqami 40H230WA davlat raqamli yuk mashinasining orqa qismiga borib uriladi. Tezlik yuqoriligi va boshqaruvni jilovlay olmasligi natijasida jiddiy avtoavariya sodir etiladi va har ikki haydovchi ham jiddiy tan jarohati bilan shifoxonaga yetkaziladi. Hurmatli haydovchilar, Qamchiq dovonida harakatlanayotgan yuk avtomashinasi haydovchilaridan harakati davomida charchoq alomatlari sezilgan bo'lsa, to'xtab, bir chekkaroq joyga olib, avtomashinasini qulayroq joyga qo'yib, dam olishlarini so'rayman. Yana xuddi shunga o'xshash avtoavariya tungi g'aflat chog'ida sodir etilgan. Bu hodisa 22-iyul kuni Uchqo'rg'on uchi yo'nalishida harakatlanib ketayotgan Nexia rusumli avtomashina haydovchisi yo'l chetiga chiqib ketib, simyog'ochga urilgan. Natijada yuqoridagi holat vujudga kelgan. Avtomashina salonida bo'lgan yo'lovchi fuqaro voqea joyida halok bo'lgan, haydovchi esa jiddiy jarohat bilan shifoxonaga olib borilgan. Uni kuzatilgani o'ng son suyagini yuqori uchdan bir qismidan yopiq siljib sinishi hamda chap yelka suyagini yuqori uchdan bir qismidan yopiq siljib sinishi, o'ng qosh sohasida latigan jarohatlar kuzatilgan. Hozirgi kunda bemorimiz stabil. Har ikki avtoavariya yuzasidan voqea sodir etilgan joyda haydovchi va yo'lovchilar ishtirokida muhokama, targ'ibot yig'ilishi bo'lib o'tdi.